Assalomu alaykum azizlarim, qadrdonlarim, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, tuzuvmisizlar? E'tibor berdinglarmi, bu hafta rosa to'yma-to'y yurdim. Organizmim, ovqatlanish rejimlarimni buzib qo'ydim o'rtoqlar. Zo'r ozvotdim. Ko'pchilik savol beryapti, Shahloxon, qanaqa qilib ozyapsiz deb. O'rtoqlar, mana shu mahsulot bilan yaxshigina vest tashadim. NL mahsulotlari. Menga yaqindan yordam bergan Elnora Tursunovaga minnatdorchilik bildiraman. Assalom. Biz ozyapmiz, ozishda va davom etyapmiz. Berdim o'rtoqlar. NL mahsuloti iste'mol qilinglar, harakat qilib ko'ringlar, balkim sizlarga ham yoqishi mumkin. Menga lekin yoqdi va yaxshigina ta'sir qildi. Ozvonman. Qizim ham ozvon. Chunki detskiy kokteyllari ham bor. O'rtoqlar, hech narsadan qo'rqmanglar. Oddiyligi maqsad qo'yinglar. Atigi 20 kungina ortiqcha mana bu non, pon, shirinliklarsiz yashab tursanglar ham bo'ladi. Chunki kokteyl o'zi shirin. Vitaminlar hammasi bor, hammasi tabiiy. Bundan tashqari men qolgan mahsulotlarni ham iste'mol qilaman. Demak, bu mahsulot haqida hamda ichmoqchi bo'lsanglar, Elnora Tursunovaga murojaat qilinglar. Shunaqa zo'r distributor, shunaqa zo'r ozdirib oladi mana o'rtoqlar. Ko'pchilik so'radi, mana bitta gap bilan javob. Demak, 3D Slim programmasining korobkasini orqasida birinchi kundan 20 kungacha qanaqa ichiladi, qaysi vaqtda ichiladi, ya'ni zavtrak, lunch, obed, ujin hammasi kiritilgan. Kitobchasida ham hammasi yozilgan. Bu safar o'rtoqlar 20 kunni ichida programma asosida ozamiz, zararsiz. Vest ketadi, lekin asab joyida bo'ladi, energiya joyida bo'ladi va kerakli vitaminlar organizmga yetib boradi. Xudey lihko degan 3 v 1 ajoyib